bilen yani 13 dekabrdan O'zneftgaz shoxobchalarida AI80 benzin narxi 6800 so'mdan 5700 so'mga tushdi. Bu albatta benzin importi va chakana realizatsiyasining vaqtincha aksiz solig'idan ozod etilishi bilan bog'liq. Biz hozir poytaxtimizdagi O'zneftgaz shoxobchalaridan biriga keldik va bu yerda turnaqator navbatlarni ko'ryapmiz. Bunga haydovchilarning munosabati qanday? Arzon bo'pti, bugundan 5700 bo'pti, ko'ramiz. Qachondan beri navbat turibsiz? Bir 15 minut bo'ldi. Arzonlashgandan xursandmisiz? Xursandmiz albatta. Har litrdan 1100 dan arzon bo'ldi. Mashinamiz gaz yurardi, gaz qozi bo'lmagani hisobiga benzinda majbur yurapmiz-da endi. Narx tushishi menga to'g'risi hali farq qilmadi to'g'ri. Yaqinda benzinda haydashni boshlaganman-da. Oldin postoyanni gaz yurardik-da biz. Chunki hozir gaz tortilib qolgan hisobiga mana majbur endi benzinda yurapmiz-da. Iloj yo'q endi. Lekin azgina tushgan deyapti, 1100 so'mga arzonlagan deyapti 80 benzinimiz. Boshqalari hali o'sha-o'sha, men adashmasam narx. Kerakli joyga haydash uchun ozroq benzin quyib ishlab turdik to'g'risi. Boshqa nima qila olmaydi-da. Lishning haydash baribir qiyin bo'ldi-da, baribir narx ko'tarilgan, baribir benzin gazga o'rganib qolgan odamga benzin bilinar ekan-da, baribir qimmatligi hisobiga. Bu yerda qanchadan beri? Bir yarim soatdan oshdi. 35-40 minutlar bo'lib qoldi shekilli. Yana bir 15-20 minut tursak, xudo xolasa quyib olamiz. Bir soatda baribir navbat. O'rtacha bir soat navbat bo'lyapti. Narxlar tushgandan xabaringiz bor? Yo'q, hali. Tushibdi deyapti, ko'rganim yo'q, olganim yo'q hali. 5700 yozib qo'yibdi, hozir kiramiz. Lekin ochirt ko'pagan. Boshqalarda ham ochirt ko'p. Shu o'sha uchun mana keldim, yo'lim zapravka qilaylik. Benzinda yuramiz. Arzon qilishdi. Shunisi yaxshi. Yo'q, hamma shoqobchada shunaqa. Nima kelsangiz ochirt ko'p, ko'p. Bundan ham ko'p shoqobchalar bor. Bugun erta shunaqa bo'ladi, keyin sekin-sekin kamaysa kerak deb o'ylayapman. Hozir gaz yopuvdan beri benzinimiz bugundan boshlab tushdi deb eshitdim. Kelsam o'chirib ko'p ekan, majbur turdim, boshqa joyga borgim kelmadi. Gaz yurardik, benzin qimmat edi. Hozir 5700 narxini ko'rib, mana o'chirib turibmiz. Endi yengilroq bo'ladi. 5-6800 dan ko'ra. Mana iskustvenni o'chirib, mana 40 minutdan oshdi men o'sha yerda turganim. Vaqt ketadi. Qara, 5700 so'm. Eski narx qo'yib qo'yishyapti-da hozir. Sal yana arzonlashtirsa bo'lmasmidi? Misol uchun 4000. 4000 qilib qo'ysa xalq mazza qilib yoradi. Va gaz tashlab yoradi to'rsin desa 4000 qilib qo'ysa zo'r ish bo'lardi. Duo qilib yorardi bori. Tushirgan taqdirda ham aylaydi. Qolgan qo'shni davlatlardagidek 2000, 3000 so'm, mayli maksimum 4000 so'm qilib qo'ygan taqdirda xalq manfaatiga o'ynardi. Bu 1100 so'm oldingi sezonga tushgan benzinning narxini ko'tarilgani obratnaziga qaytarilib. Mayli, navbat bo'lsa ham benzin arzonroq bo'libdi-ku mana bugundan. Shunisi ham rahmat. Ilojimiz qancha? Birga yaxshi bo'lib qolar. Endi 6800 dan bizga ko'tarmaydi. Zakazga boramiz. Zakazga borguncha 3-4 km yurib borish kerak. O'shanda benzin ko'p ketadi. Bu qilayotgan foydamiz asosan benzinga ketyapti. Hozir endi bilmadim, bugun birinchi marta zaprav qilaman, hisoblab ko'raman, foydasi qancha ko'proq bo'lsa kerak. 1100 hozir arzonlashdi-yu. O'shani hisobiga hozir 200 km yursam bir 30000 40000 foyda qilaman. U oldin keyingi perekrestkaga uchirib ketgan. Hamma zapravkalarda shu narx bo'lsa, bunaqa bo'lmasdi. Faqat O'zgaz mana shu nima O'zneftgazda shu narx. Qolgan zapravkalarda qimmat. Haligacha o'sha 7000. Ularda ham agar tushirsa zo'r bo'lar, bunaqa o'chirtib bo'lmasdi. Benzin narxi tushdi, lekin hamma zapravkada emas. Hozir kuzatib kelyapmiz 6600, 7100 qonun ishlamayapti. Mana chunki kechagina rasmiy nimalarda xabarlarda kelganda, agar nobodo benzin tushmasa qonun ishlamayotgan bo'ladi deyishdi. Haqiqatdan ishlamayapti. Faqat bitta O'zgaz yo'lda mana hozir 5700 ga bunaqa navbat bo'lib turibdi. Bo'lsa hamma joy bo'lsin 80. Demak, o'sha etildimi 5700 dan shundan qo'yib berasiz, yaxshi bo'ladi. Zapravkalar ochirt. Benzin yo'q, narx tushmagan. Gazni tezroq ochib yuboring deb.